Брат, to'xtang, брат. To'xtang, брат. Брат, срочно meni qaynonamni uyiga olib borib qo'ying, qaynonam chaqiryapti. Bular katta ekansiz, qaynonangizdan qo'rqasiz. Shunaqaroq. Please bormi, ha? Qaynonamni olib beraman. Haydang. Ana bu eshing boshqacha. Ana bu eshing boshqa. Endi o'zingga o'xshading. Ana bu eshing boshqa. Seni otang ham shunday мужик odam edi. Sen ham shu otangga qarab ketsan, мужик san, do'stim. Ye, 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 ye. Alo, alo. 13, 14, eshiting meni. Bizga срочный yordam kerak. Bizga срочный yordam kerak. Qo'rqmanglar. Hammasi meni nazoratim ostida. Alloh rozi bo'lsin. Motorni o'chirib qo'ydidan bo'ladi. Shopir, motorni o'chiring. Bos endi. Mana qara, agar bir narsa bo'lsa, sen kallang bilan javob berasan. Hormang, брат. Брат, nima, ichingiz og'riyaptimi sizni?